Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan tomorqani daromad manbayiga aylantirishda mahallalar, hattoki ko'chalar ma'lum yo'nalishga ixtisoslashtirilib, ular kooperatsiyalarga biriktirilmoqda, agronomlar bilan ta'minlanmoqda. Bu ishlar yaxshi samara beryapti. Oltiariq tumanidagi dasht yerlarda sug'orish tizimi mavjud bo'lmagan ko'chada 1 yilda 1 million 600 ming dollarlik pomidor eksport qilinayotganiga ishonasizmi? Muxbirimiz ushbu manzilda bo'lib, lavha tayyorladi. Oltiariq tumani Zilol mahalla fuqarolar yig'inining Dasht ko'chasi Qirg'iziston bilan chegaradosh hududda o'z nomi bilan dasht yerlarda joylashgan. 2-3 yil avval bu yerda tomorqadan foydalanib daromad topish haqida gap-so'z ham yo'q edi. Chunki suv va sug'orish tarmoqlari mavjud emas, tomorqalarni sug'orib ekin ekish imkoni yo'q degandi. Lekin qalovini topsa qor ham yonishi bu yerda yana bir karra isbotlandi. Davlatimiz rahbarining mahalla tizimi rivojiga qaratgan alohida e'tibori sabab 7-lik ishi salmoqli natijalar berdi. Har bir xonadonda quduq qazildi va undan olingan suv orqali tomchilatib sug'orish tashkil etish tajribasi ommalashtirildi. Isitish tizimidagi muammo esa issiqxonadagi haroratni termos usulida ushlab turishni yo'lga qo'yish orqali yechildi. E'tiborli jihati, bugun ko'chadagi 160 ta xonadonda eksportbop pomidor va bodring yetishtiruvchi issiqxona xo'jaliklari tashkil etilgan. Ular 2 ta kooperatsiyaga biriktirilgan bo'lib, kooperatsiya issiqxona egalariga yuqori navli ko'chatlarni yetkazib beradi va tayyor hosilni eksport qilish bilan ham shug'ullanadi. Ushbu ko'chada yashovchi Ahrorjon Ibragimov xonadonida imtiyozli kredit asosida 9 sotixli issiqxona qurgan. Bir yilda pomidor va bodringdan 3 marotabadan hosil olib, 200 million so'mdan ortiq daromad topmoqda. 3 martagacha hosil olsak bo'laveradi. Nimani pomidorimiz ko'rib turganlaringiz, bu zamira sorti, hosildorligi yaxshi, chidamli, eksportbop. Rossiyaga, Qozog'istonlarga eksport qilamiz. Bir yilda 200 milliongacha daromad olyapmiz. Shu ko'chada yashovchi aka-uka Sayfiddin va Bahriddin Mahibullayevlar migratsiyadan qaytib, o'z tomorqasida 30 million so'm kredit evaziga 2 ta issiqxona tashkil qilishdi. Bahorgi mavsumda bodringdan 60 million so'm daromad olib, ayni kunlarda issiqxonada pomidor yetishtirishmoqda. Rossiyada endi qurilish binolarida ishlardik, qiynalib yurardik sovuqda. Hokim yordamchisi bilan uyda dadamla maslahat qilishdi. Akam kelamizni kelinglar, shetda ishlab yuraveringlar. Kredit olamiz ishdi. Kredit olib boshladik. Birinchi sezonga bodring ekdik mana. 60 million daromad oldik. Ikkinchi sezonda endi 80 million mo'jalab turibmiz. Buning ustida bodring, nargisiga pomidor ekdik. Shunchalik sharoitlar qilib bergan prezidentimizga rahmat. Kreditlar berishyapti imtiyozli. Akamning yeri bor, o'shga tiplisalar qurib, xudo xolasa kattartirib shu tadbirkorlikni kuchaytirmoqchimiz. Aholini band qilish, daromadini oshirish borasidagi davlatimiz rahbari belgilab bergan tajribalarni qo'llash mana shunday ijobiy natijalar bermoqda. 98-da o'sha ishsiz xonadonga 2 ta kooperatsiyalar tashkil qilindi. Har bir kooperatsiyaga 50 tadan xonadonga biriktirilib, 10 sotidan yer ajralib, issiqxonalar tashkil qilindi. Xonadonda hammasi shu bilan band, daromad manbayiga aylandi issiqxonalar. Guvoh bo'lganingizdek, mahallaga iqtisodchining kelishi, odamlarga o'z xonadonida turib daromad topishni o'rgatishi va buni kooperatsiya asosida olib borilishi dasht hududni daromadli manzilga aylantirmoqda. Mahallaning bitta ko'chasidagi 160 ta xonadon bir yilda o'rtacha 10 ming dollardan eksport qilgan taqdirda ham 1 million 600 ming dollar valyuta kirib keladi. Bu esa odamlarning yashash tarzi yaxshi lanishida muhim omildir.